xiyonat qildimmi, nima qildim? Yaqinda Qalampir o'z saytida maxsus film Bosh prokuraturadagi dahshatli qiynoqlar nomli maqola e'lon qilingandi. Unda Bekobod metallurgiya ishi bo'yicha Bosh prokuratura tergovchilari tomonidan tergovdagi shaxslarga turli darajada jismoniy va ruhiy ta'ziqlar o'tkazilgani aytilgandi. Voqea so'nggi kunlarda jamoatchilik muhokamasi diqqat markazida turibdi. Joriy yilning 25-fevral kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Mazkur yig'ilishda deputatlar inson huquqlari bo'yicha vakil Ombudsmanning 2019-yil faoliyat hisobotini tinglashdi. Deputatlar inson huquqlari bo'yicha vakil Ulug'bek Muhammadiyevga Qalampir o'zida e'lon qilingan tergovda qo'llanilgan qiynoqlar masalasida ham bir qancha tanqidiy savollar bilan yuzlanishdi. Shuningdek, Qonunchilik palatasi spikeri Nurdinjon Ismoilov ham mazkur masalada Bosh prokuratura tomonidan tekshiruv o'tkazilayotgani haqida fikr bildirib, bu bo'yicha Ombudsmanning xulosalarini kutishini aytdi. 22 fevral kuni Qalampir o'zida juda 1 soat, 1 yarim soatlik ko'rsatuvli axborot chiqdi. Bosh prokuratura tergovchilari tomonidan o'tkazilgan kechirasizlar-ku fashistik azob berishlar usullarini qo'llashardi. Hozir siz ma'ruzada preventiv qonun haqida gapirdingiz, uni ijrosi haqida so'z ochdingiz. Mana shunday konkret holatlarda ombudsmanning qudrati nimaga yetadi? Nahotki prezidentimiz shunaqa bir ochiqlik, oshkoralik siyosatini olib borayotgan kunlarda mana shunday holatlarni bo'lishiga inson tafakkuri chidolmaydi. Ulug'bekjon, nima qilamiz? Bu savol ochiq qolib ketmasligi kerak. Oxirgi paytda afsus biz juda ham xavotirga solyapti. Mana ommaviy axborot vositalarida, jumladan yaqinda e'lon qilingan o'sha materiallarda afsuski bizni o'sha mas'ul mansabdorlarimiz o'zini vakolatini suiiste'mol qilib juda ko'p holatda qiynoq o'tkazgan holatlar mana e'lon qilindi, mana Bekobod bilan bog'liq. Va bu bizda juda xavotir uyg'otadi. Lekin ombudsmanning vakolatlarida bor. Xuddi shunaqa holatlar bo'yicha ariz shikoyatlar o'rganib chiqish, fuqarolarga yordam ko'rsatish kerak bo'lsa, mansabdorlar masalasini qo'yish masalasi. Alohida shunaqa joylarda ko'rish imkoniyati bo'yicha sharoitlarni yaratib berish kiritilgan. Yana ombudsman vakolatlarida o'tiribdi, shunaqa mansabdorlar tomonidan qonunlarga ijro etilish yuzasidan qanaqadir qonunbuzarliklar bo'lgan bo'lsa taqdimnoma kiritish. Mani qiziqtirayotgan narsa aynan mana shu tergov jarayonlari yoki hibsdagi mahkumlarda shunaqa qiynoqlar solinishi oqibatida ularni huquqiga zarar yetishi yuzasidan qancha taqdimnomalar kiritilgan o'tgan davrda ombudsman tomonidan va qancha holatlar shunaqa shikoyat bo'lganda o'zini asosli deb nimasini yechimini topgan yoki bugun ombudsmanga shu instrumentlardan foydalanish uchun qo'shimcha huquq kafolatlar kerakmi qonun bo'yicha nimalar qilish kerak va biz o'sha kelgusida shu fuqarolar tomonidan qaysidir mansabdorda agar ustidan shu uni huquqiga putur yetayotgan bo'lsa ustidan men ombudsmanga shikoyat qilaman deganda qachon ular haqiqatda bu katta institut ekanligini his qilib jiddiy o'zini ishlariga qarash darajasiga yetib keladi. Shunga bilmoqchi edim, agar takliflaringiz bo'lsa bizlarga ham aytsangiz va yuqoridagi savol bo'yicha agar qanaqadir o'rganishlar bo'lgan bo'lsa eshitsak. Hozirgi kunda ham insonni qadrlash, insonni ulug'lash bo'yicha mamlakatimizda qanday tarixiy ishlar amalga oshirilayotganiga qaramay tergovlarda soxta hujjatlar, mana hisobotingizda yozilgan soxta hujjatlar jinoiy ishga qo'shilyapti, jismoniy ta'sir qilish holatlari bo'lyapti, hujjatlarni soxtalab hibsga olingan shaxsga advokat vaqtida kirishga ruxsat berilmayapti, yoki hibsga olingan shaxsning uyiga, oilasiga vaqtida xabar berilmayapti, yoki ombudsman yuborgan murojaatlarni 200 tasiga hokimlar javob bermayapti. Yoki ombudsman mana shu qonunsizliklar bo'lganini aniqlab prokuraturaga murojaat qildi yoki Oliy sudga murojaat qildi, deylik. Mana sizlar aniqlabsizlar shu ish narsalarni. Qayerlarga murojaat qildinglar? Sizlarning murojaatingizni yakuni nima bilan tugadi? E'tiborga olindimi bu murojaatlar? Yo'q. Qiynoqlar masalasi bo'yicha
ko'tardik shu masalani. Bu oldingi yillarda e'tibor berilgan bo'lsa, bizning hisobotimizda bunaqa aniq masalan qiynoqlar masalasi ko'tarilmagan edi. Lekin biz aytdik, mana qonunchiligimizni o'zgartirish kiritildi, bizga yangi vakolat berildi, shu joylarda borib monitoring qilish, o'rganish. Lekin bu hali faoliyatimizni endi boshladik, hali yaxshi ishlayapmiz deb aytolmaymiz. Lekin shunga qaramasdan mana o'sha yil davomida biz doimiy ham jazoni chiqarish muassasalari ham oddiy fuqarolarimiz uchun murojaatlarni tahlil qilib boramiz va aynan mana shu yo'nalish hamma bu yo'nalishdagi hamma murojaat albatta nazoratga olinadi. Bunda bitta ham o'sha bu mazmun shu mazmundagi murojaat e'tiborsiz qolmaydi. Endi eng muhim jihati shundaki biz masalan buni nazoratga olgandan so'ng avvalo buni ochiq aytishimiz kerak, har birini alohida nazorat bilan bosh prokuraturaga ishlatamiz. Ya'ni vakolat nuqtai nazaridan o'sha ishni mutaxassislar nuqtai nazaridan ko'rib, unga ochiq baho berish nuqtai nazaridan. Endi mana biz hisobotimizda keltirdik, o'sha demak 138-ta siz aytgan masala bo'yicha murojaat qilgan, o'shani hammasini bosh prokuraturaga kiritilgan. Va bu yerda mana bizga kelgan ma'lumotlar shunday: jinoiy ish qo'zg'atishni rad etish to'g'risida 4 ta qaror bekor qilingan va qo'shimcha tergovga yuborilgan. Xo'p, bitta savol. Shu bosh prokuraturaga yuborgan taqdimnomangizni, xabaringizni ko'rmasdan qolib ketgan holatlar bormi? Bosh prokuratura tomonidan. Yo'q, hammasi bu hammasiga sizlarga aniq javob berildi. Oliy sud tomonidan. Oliy sud tomonidan sizlarni murojaatinglar u yoki bu ish bo'yicha ko'rinmasdan qolib ketgan holatlar bormi? Yo'q, hammasi ko'rilgan shunday. Faqat endi mana bu masala bo'yicha fikr bildirsangiz, mana aytishdi kechagi ijtimoiy tarmoqda chiqqan masalalar, sizlarga ilgari shular tomonidan, shular qarindoshlari yoki himoyachilar tomonidan murojaat bo'lganmi? Bekobod bo'yicha kecha Qalampirda chiqqan masala bormi? Yo'q, ular o'tgan yili bundan bitta o'sha xodimga murojaat bo'lgan bizga o'tgan yili. Va o'tgan yili ham bu nazorat bilan bosh prokuraturaga chiqarilgan. Hozir hurmatli spiker bizga hamma organlar javob berishadi, faqat yaqindagi bu masalalar bo'yicha bizga kelayotgan javoblarda o'sha ko'proq bu o'zlariga murojaatlar isbotlanmadi degan javob bo'ladi-da. Shunda endi bitta narsa, avvalo xurushda kelgan ko'tarilgan Rasuljon ko'tardi. Mana shu boyagi ijtimoiy tarmoqda chiqqan bosh prokuratura xodimlari atalay so'radi. Ular hozir bo'yicha alohida tekshiruv o'tkazyapti. Tekshiruv kerak bo'lsa qaror loyihasini qo'shishimiz kerak. Shunga bu bo'yicha demak, bu so'zlar olib bizga xabar qilib bersangiz, nima bilan tugadi shu masala? Haqiqatda odam bo'lsa, har qanday odamga ta'sir qiladigan darajada tayyorlangan bu. Lekin bosh prokuratura bo'yicha alohida tekshiruv olib boryapti. Va oxirgi bitta masala bor, sizga aytildi. Sizga yana qanaqa vakolat kerak, qanaqa imkoniyat kerak degan masalani ham aytishdi. Siz nima deb aytasiz? Mana preventiv mexanizm dedi, buni 2019 yil boshida qo'shib berdik. Shunday bo'ldi. Xo'p, buni endi qanchalik darajada siz bu imkoniyatdan foydalanganingizni endi o'zingizlarga. Lekin yana qanday vakolatlar kerak sizlarga? Qonuniy qanaqa to'siqlar bor? Qonunda ko'p o'sha yuqorida aytib o'tildi, vakolatlar berilgan, lekin shu vakolatlarni mexanizmini ochishimiz kerak, qonunda ochilmay qolgan. Ya'ni o'sha tekshiruv jarayonlarini ombudsman qanday qilib amalga oshiradi degan savol ochiq turadi. Marhamat, taklif beringlar, ochib beraylik. Bizga qiyin joyi yo'q, agar shu mexanizmni ochib bersak, marhamat, buni mustaqil qilishimiz mumkin. Eslatib o'tamiz. Maqolada 2017 yilning kuzida Bekobod metallurgiya ishi bo'yicha 30 dan ortiq fuqarolar jinoyat kodeksining talon-taroj qilish va boshqa moddalari bilan ayblangani, ularga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilib, tergovdagi shaxslarning huquqlari tergovchilar tomonidan poymol etilgani bayon qilingandi. Shu bilan birga, tergov vaqtida bosh prokuratura xodimlari ularni ayovsiz kaltaklagani, boshlariga sellofan paket kiydirgani, sovuq xonalarda yechintirgani, turli darajadagi jismoniy va ruhiy ta'ziqlar o'tkazgani ma'lum qilingandi. Bu ish bo'yicha bosh prokuratura tekshiruv harakatlarini olib bormoqda.